Assalomu alaykum. 907 Sprinter so'ragan akalar bor edi. Mana mashinalarimiz bor. Ruli buni chap qo'lda mana. Chap tarafda buni. Bu juda ham kam keladigan noyob mashinadan hisoblanadi bu ham. Chunki zapchasti kam buni. Mana. Kimga nimasi kerak bo'ladigan bo'lsa, bor hamma narsasi. Mana bu Vitosi. Bu ham zapchast uchun bu. Bu ham chap qo'lda kelgan. Holatlari zo'r, ideal turibdi buni mana. Rul chap qo'lda buni ham mana. Stoplari. Ideal holatda turibdi buni mana. Количество juda ham ko'p ekan. Xullas, kimga nimasi kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib beramiz. Mana. Hozir hammasini olishga videomiz vaqti ko'payib ketadi buni. Uzun bo'lib ketadi. O'shaning uchun hammasini olish iloji yo'q. Количество juda ham, juda ham ko'p. Kimga nimasi kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.